Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz va aziz yurtdoshlarimiz. Bizda Toshkentdan Moskva, Vladimir, Sankt Peterburg yo'nalishlari bo'yicha qanuniy avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yilgan. Bizda reys kunlari haftada 2 kun, har seshanba va juma kunlari Toshkent avtovokzalining o'zidan amalga oshiriladi. Bizda manzil Toshkent avtovokzali, ikkinchi etaj. Tulpor va Qanot tomonidan yo'lga qo'yilgan avtobuslarimizda siz uchun barcha qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Masalan, ikkita mavsumga mos konditsionerlarimiz, qulay o'rindiqlarimiz, telefonlaringiz uchun quvvatlagichlarimiz mavjud. Hamda shuni aytib o'tish kerakki, siz o'zingiz bilan 50 kilogrammdan 60 kilogrammgacha bo'lgan yuklarni bemalol olib kelish imkoniyatiga egasiz. Va undan tashqari bizda yozgi chegirmalar e'lon qilingan. Chegirmalarimiz faqat seshanba va juma kunlari amal qiladi. Bizda undan tashqari Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp kabi ijtimoiy tarmoqlarimiz faoliyat yuritib turibdi. Savollaringiz yoki murojaatlaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Biz albatta ularni ko'rib chiqamiz va sizga javob yo'llaymiz. Shoshiling, bizda biletlar soni cheklangan. O'z joylaringizni band qiling, tanlovda adashmang, azizlar.